Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Mana navbatdagi zakazlarimizni ustanovkalarini yakunladik. Aytganidek, siz birinchi uyga kirib kelganingizda kutib oladigan bu eshiklar bo'ladi. Bu bizni Albion NDF eshiklarimiz bo'ladi. Bu eshiklarimiz haqiqiy 08 NDF dan bo'lgan, sifatli. Eshiklarimiz qalinligi 4-6 cm da. NDFlarimiz 08 qalinlikda. İçlariga polnisli rekalar to'qiladi. Rekalarimiz tabriko, mayda tog'larli, rossiyskiy rekalar. Bularimiz kraskalari 2 kilo kraska bo'ladi. Ustidan laklari ham birga bir lak sepiladi, 2 kilo lak sepiladi. Oshiq zamoylarimiz turetskiy original zamoylardan eshik bilan, eshik qanoti bilan kesakning o'rtalariga rezinkalar qo'yamiz. Changdan, shumdan saqlash uchun. Issiq yozda issiqdan, qishda sovuqdan saqlaydi. Ochib yozishlarni ko'rishingiz mumkin. Zapchastlarimiz original sifatli zapchastlardan bo'ladi.